Краска larni shulari qoldi faqat. Qaranglar. Bu Маша и Медведь sahifalari многоразовый bo'ladi. Ya'ni yozib, o'chirib, bemalol ishlatsalar bo'ladi, bolalar. Bu альбомный variant. Judayam sifatli sahifalari, yozib o'chirgisi. Bu bittasida uchta, bittasida ikkita marker beriladi. Или xohlasanglar, birga olinglar beshta markeri bilan. Bularni beshta markeri bo'ladi mana ichida. Mana 55 000 narxi, bu 65 000. Раскраска животный lari, bu синий трактор. Keyin bulardan bor. Bular 25 000 dan 5+. Mana mavzularini ko'ring. Keyin bundan ham bor. Bu bitta qolgan наличие da, plastilini o'zida. Plastilinli bo'ladi sahifalari mana. Bu многоразовый emas.